Assalomu alaykum qadrdonlar, Universal Mavzu kanalining doimiy kuzatuvchilari. Bugungi videoda siz azizlar uchun mana shu darvozalarni ko'rsatib chiqamiz. Bu darvozalar narxi oldingi narxga nisbatan ancha tushirilgan. Buni siz videorolikni ko'rishingiz mobaynida bilasiz, ko'rasiz. Shuning uchun videorolikni oxirigacha tomosha qilsangiz, qarang, bir-biridan chiroyli darvozalar. Usta, yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimi? Assalomu alaykum, Rustamjon aka, yaxshimisiz? Do'stim, adres qanaqa edi? Adres Namangan shahar, Lo'la Jahon bozoridan bir ostanovka pastda joylashgan. Lekin haqiqatdan darvozalar o'ta zo'r, narx-navosi pasaytirilgan. Aytgancha do'stlar, biz videorolikni boshladik. Boshlashdan avval agar sizlarga malol kelmasa, bittadan like ni bosib qo'yinglar. Xo'p, qanaqa fason bu? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, sog' salomatmisiz? Bugun yana bir qator darvozalarimiz ustanovkaga tayyor bo'ldi. Ustanovka qilishdan oldin ma'lumotini berib o'tamiz. Bu joydagi darvoza hammasi zakaz asosida yasalgan darvozalar. Xo'p, shu darvozamizdan boshlaydigan bo'lsak, har doimdagi Samarqand fason darvozamiz, trendda bo'lgan darvoza, juda ham ko'p yasamiz bu darvozadan. 2 qavatli holatda, qalin materialda, original holatda qilingan, adnelishkalari ham 2 qavatli holatda bo'lgan, kraskalari toza devo kraska sepilgan. Kraskamiz xo'p to'q korishneviga ustiga gold qilib berganmiz. Materiallari ikkita yon stoykasi, teglari o'li rossiyskiy shevilerda bo'lgan, profillari, ramka qismlari 1.6-1.7 stenka chiqadi, listi 1.8, ustiga riflonka listi 1 stenkada bo'ladi. Bu darvozamizning narxi oldingi videolarimizda postoyanniy 1.350.000 so'mdan qo'yganmiz. Original holatini. Bu safargi video uchun 1.300.000 so'mdan qo'yib beramiz. 1.150.000 so'mdan ham yasashning imkoniyati bor. Buni to'liq ma'lumotini aloqaga chiqishadigan bo'lsa, stenkalarni tushuntirib o'tamiz. Qanaqangi materialda, qanaqangi holatda bo'lishini. Do'stlar, ko'p narsa narxi oshayotgan paytda bular hatto bu 50.000 so'mga tushirishdi. Bu degani 10 kvadrat joydan 500.000 so'm degani 1.350.000 so'mdan yasashgandi. Buni misol uchun 1.400.000 so'mdan qilsa ham bo'ladi, lekin nabrot tushirishdi. Shuning uchun do'stlar, bittadan like ni ayamasdan bosinglar. Bundan keyingiroq mana shu xuddi shu darvoza 1.250.000 so'mdan yasardingiz, o'sha narsa 1.250.000 so'mdan yasardik. U variantini 1.150.000 so'mdan yasab beramiz. Undan 100.000 so'm tushirilgan. Shumka qilingan, Shumka qilingan 2 qavatli holatda bo'lgan. Endi zakaz bersangiz 1.300.000 so'mdan xuddi shu darvozani yasab berishadi sizning uyingizga. Keyingisi mana bu yulduzchali fason. Qaranglar, haqiqatdan darvozaga aylangan. Zo'r lekin. Razmerlari qanaqa fason deyishardi? Xo'p, bu yulduzcha fason deyiladi. Razmerimiz 2.90 ga, balandligi 3.30 bo'lgan, Andijon viloyatiga olganmiz. Yulduzcha fason darvozamiz pashti simali guli bilan 4 qavat hisoblanadi darvoza. Hozir gullari simali. Albatta, bu simali gul. Tunka variant emas, mana yonidan bilinsa bo'ladi. O'zi simali gul. Buni har bittasini samerez bilan o'rnatib, samerezning ustini yopib chiqilgan bunday holatda. Listi 2 qavat orqasida 1.8 bo'ladigan bo'lsa, men buni tagida riflonka list bor, 3-qavat. Simalesi bilan past 4 qavat holatda bitgan darvozamiz. Ha, do'stlar, mana bu temir emas, bu haligi sinmaydigan suyakdek qattiq narsa. Bunga yomg'ir yog'sa ham chirimaydi, sinmaydi. Yaxshi narsa. Xo'p, mudofaa darvozaga aylanib qopti, mudofaa vazirligi. Albatta, bu darvozamiz masalan juda ko'p yasalmaydi. 1 yilda 5 ta 6 ta yasaladigan fason. Sababi narx-navosi qimmat chiqadi. Kimdir sharoiti arzon darvozaga to'g'ri keladi, kimdir bu darvozadan qo'ygisi keladi, lekin har bitta videoyimizga bittadanga to'g'ri kelib qoladi bu darvoza. Baribir kimdir qiziqib qoladi. Albatta. Qiziqib qolib zakaz bergan bo'ladi. Albatta, zakaz berishgan, buni ham xo'p, kvadrati o'tgan safargi videoyimizda $200 dan qo'yganmiz. Postoyanniy $200 qo'yamiz, chunki materiallari qalin. Va oddiy misol, yondagi profili Samarqand fason, high-tech fasonlarga 1.2 stenka qo'yiladigan bo'lsa, bunga 2.5 stenka qo'yilgan. Sababi darvoza past 4 qavat, visi og'ir. Buni ustanovkaga borganimizda ham ko'tarib ko'rishganda o'zi bilishadi-da, visi og'irligini hisobiga materialli ponna qalin full materialda bo'lgan. $200 dan qo'yganmiz. Bu safargi videoyimiz uchun $10 skidka qilib beramiz. $190 dan yasab beramiz. $190 dan 1 metr kvadratning narxi nima uchun dollarda aytyapsiz degan savolga javob, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonga ham yasab berishyapti. Albatta. Qo'shni davlatlarga bo'ladigan bo'lsa, xo'p, neytralka zonagacha rasxoti bizning zimmamizda bo'ladi. Undan u yog'iga klientning zimmasida bo'ladi. Chunki tamojniy to'lovi bor-da bu joyda. Tamojniy ozgina rasxotlari bor, shu rasxotlari klient tomonidan bo'ladi. Juda zo'r. Endi qanchaga bitdi deb so'rasam, bularning hisobini chiqarish kerak-a? Hisobi daftarda bor, hammasini. Daftarda bor. Albatta. Do'stlar, bemalol zakaz berasiz. Undan tashqari bu yigitni bu darvozalardan tashqari
100 dan ortiq darvoza variantlari bor sizda. Albatta, o'zimiz masalan klient aloqaga chiqadigan bo'lsa, bir 200 xil darvozani tashlab beramiz. Qaysi birini tanlashadigan bo'lsa, xudo xohlasa 100% bo'lgan holatda yasab beramiz. Yasab bera olmaydigan bo'lsak, ochiq aytamiz, yasab bera olmaymiz deb. 200 xil darvozadan xatyapti bitta sizga yoqib qoladi. Shuning uchun telefon qilaverasiz, ekran chetida nomer turibdi. Undan tashqari bular xuddi shu darvozani peshonasiga kozirok ham yasab berishadi. Uni ham variantlardan bor. Koziroklar nech puldan nech pulgacha bo'ladi? Xo'p, koziroklarimiz eng oddiy varianti 400 ming so'mdan boshlanadi. U yog'i 1 milliongacha bo'lgan holatda, 100 dollargacha bo'lgan holatda ketadi. U ham ishlatiladigan materiali, TVC lepsan bo'ladimi, chirpechsa tunka bo'ladimi, shunga qarab turib summada razницasi ketaveradi. Ishni juda pishiq qiladigan usta, ya'ni bir marta yasab beradi xolos. Sizda bir umr turaveradi. Xo'p, endi mana bu fasonni ko'ramiz, darvozalar ham zo'rlagan. Buni fasonni nima deyshadi, haytaga? Xo'p, haytek fason, nerjavekali variantda bo'lgan bu fasonimiz iniga 410, balandligi 340 bo'lgan. Buni korobka qismini qo'ymaganmiz. Xo'p, 3 ta kalitka. Odam kiradigan kalitkasi o'ng tomondan ichkariga ochiladigan bo'lib yasalgan. Xo'p, katta mashina uchun tashqariga ochiladigan qilib yasab berganmiz. Ha, alohida inson uchun, mana bu mashina uchun. Chunki yaliga hammada uyda ichkari holatda kimdadir darvoza ochilganda zinali bo'lishi mumkin, xalaqit berishi mumkin. Shuni hisobiga bizga uyni rasmini tashlashadigan bo'lsa, biz maslahatini beramiz. Bu ham shunaqangi holatda bo'lgan, mashina kirish uchun tashqariga ochilsa, переходной ichkariga ochiladi. Ya'ni do'stlar, sizni aytganingiz bo'ladi. Endi bu balandligi endi necha dedingiz? Xo'p, 410 ga 340. 410 ga 340. 340. Hop, shuma izolyatsiya qilingan 2 qavatli. Albatta, 2 qavatli variant, haytek fason darvozamiz, korobkalari o'li rossiyskiy shevillarda bo'lgan, 2 qavatli holatda bo'lgan, 1.8 list ishlagan, olti ko'tori profil. Xo'p, kraskamiz GK2 rang, matviy holatda sepib berganmiz, orasiga nerjavekali qo'yganmiz. Bu joylarda ruchkalari bor. Buni endi ustanovkada qilib berganmiz. Sababi bu maydalab qo'yilgan holat, Samarqand viloyatiga olingan zakasimiz. GK2 kraska bu banishniy kraska. Banishniy kraska, GK2 banishniy kraska, toza original kraska. Endi qancha buni kvadrat? Xo'p, buni kvadrati har doim videolarimizda 1 million 450 ming so'mgacha narx qo'yganmiz. Original holatda bo'lgani uchun, nerjavekali bo'lgani uchun. Bunisini ham bonus qilib 1 million 350 ming so'mdan qilib beramiz. Nerjaveka 1 million 350 ming so'm. Agar nerjaveka qo'yilmaydigan bo'lsa, 1 million 300 ming so'm. Arzonroq varianti 1 million 200 ming so'mdan ham chiqarish imkoniyati bor. Mana do'stlar, narx tushirilgan, mazza qilib endi sotib olaverasiz darvozani. Endi biz mana bu lazerni kesilgan ajoyib darvozani ko'ryapmiz. Xo'p, 3.5 ga 3.5 ga 3.10 razmerda bo'lgan haytek fason deyiladi, lazerli holati bu. Xo'p, TV'sini egalari shuni xohladilar, havo aylanib turishligi uchun TV'sini ochiq holatda qoldirdik. Kimgadir yopib berish kerak bo'lsa, orqasini ham list bilan buni yopib beramiz, imkoniyati bor. Buni ham haytek fasonni ham turi juda ko'payib ketgan. Albatta, rasmlarni tashlab beramiz. Qaysi bir yoqadigan bo'lsa, yasab beramiz. Bu ham ikkita yoni stoykasi, teglari o'lli rossiyskiy shevillarda bo'lgan, profili 6 ko'tor, listi 1.8 2 qavat. Endi lazer qismi ham 1.8 tenkadek listda bo'lgan, bu ikkinchi qavatga hisoblanadi. Sababi butun listi kestirib lazer holatda chiqarilgani uchun. Kraskasi buni ham GK2 matviy holatda sevirilgan. Mana bu joyi alkafon nerjavekadan chiqarsa bo'ladi. Endi buni egalari menga bu narsa kerak emas, menga moshniy bo'lsin, listdan chiqarib bering deganlar uchun 1.8 tenkadagi listni gifka ustunida igdirib chiqarib berganmiz bu joyini. Mana shunaqa darvozalarni do'stlar ko'ngli nozik, kaprizli insonlar uchun yasaydi bu. Ya'ni uncha-muncha insonga yoqmaydi-ku yasab bergan darvozalar. Lekin bu bola yasagan darvozalar albatta sizga yoqadi. Endi qarang, 2 qavatli darvoza. 2 qavatli. Shuma izolyatsiya qilingan. Kvadrat metri qanchadan bo'ladi? Kvadrat metri xuddi shu holatda bo'ladigan bo'lsa, 1 million 250 ming so'mdan. Bu darvozani ham 1 million 350 ming so'mdan yasaganmiz. 100 ming so'm. 100 ming so'm skidka. To'g'ri. Oldingi videomizda aytilgan narxdan 100 ming so'm pasaytirilgan holat aytilyapti. Lekin hozir qancha narx aytilsa, xuddi shu narxda uyingizga borib o'lchab, ustonovka qilib berishadi darvozani. Albatta, ustonovkalari albatta besplatniy, faqat Xorazm bilan Qoraqalpog'istonga dostavka bor. Sababi u joy uzoq bo'lganini hisobiga haligi darvozalar 2-3 ta darvozani yig'ib turib olib bormasak, bizga yo'l xarajat qimmatroq chiqib qolganligi uchun. Bir marta o'lchagani bo'riladi, bir marta yetkazib, u ustonovka uchun uzoq. Masofa uzoq bo'lganini hisobiga. Samarqand, Surxondaryo, Buxoro, Sirdaryo, Navoiy. Surxondaryagacha dostavkamiz mutlaqo bepul, o'zimiz borib ustonovkasini qilib beramiz. Juda zo'r. Endi mana bu fason.
high-tech fason, 290 ga 290 dagi razmer. Bir qavat list tushgan, ikkinchi qavatiga 3x2 profillarni qilib berib, shunaqangi dizaynni qilib berilgan, matviy holatda bo'lgan darvozamiz. Xo'p, ikkita yon stoykasi taglari, o'li rossiyskiy chiviler, 6x4 profil, listimiz 1.8 tenkada bo'lgan, tevalarni lazer qilib berganmiz. Kvadrati 1.200 ming so'm, buni ham 1.250 ming so'm, 1.300 ming so'mdan yasalgan darvozalar. O'zi 1.200 ming so'm. 1.200 ming so'm, 1.100 ming so'mdan ham imkoniyati bor, faqat stenkasida ozgina o'zgarish bo'ladi. Ha, stenkasida yupqalashadi. Albatta. Xo'p. Zo'r darvoza lekin. Endi arzon darvozaga o'tamiz. Mana bu shtampovka darvoza. Shtampovka pechat darvozamiz. Bu odam kiradigan переходной eshigi. Ikkita yoni 10/5 profilli bo'lgan, tegi o'li rossiyskiy shivillarida bo'lgan. Xo'p, darvozamizni 500 ming so'mlik variantda yasab berganmiz. Listi, shtampovka pechat listi 1-1lik bo'lgan, 6x4lari 1.2 tenkada bo'lgan. Bu darvozamiz 400 ming so'mdan 700 ming so'mgacha bo'lgan holatda yasaymiz. 400 ming so'mdan 700 ming so'mgacha. Tanlovsiz solasiz 450 ming, 500 ming, 550 ming, 600 ming shunaqa. Bizda yana hozir ana bu skeletgacha bor. Uni ham atayini qo'yilgan, tushuntiriladi. Bu. Xo'p, Samarqand fason darvozamiz 3.5 ga 3 razmerda bo'lgan. Xo'p, rangi bu GK rang, однотонный rangda bo'lgan, hech qayerda ajratilmagan, egalariga shu narsa yoqqan va buni riflonkasi, boshqacha riflonka list bosib berganmiz. Dizayni boshqacharoq holatda bo'lgan. Bu Samarqand fason darvozamiz ham aytganimizdek 1.150 ming so'mdan 1.300 ming so'mgacha 2 qavatli variantda chiqadi. Xohlovchilarga 1.150 ming so'mdan yasab beramiz, xohlovchilarga 1.300 ming so'mligi variant. 3 qavat bo'ladigan bo'lsa 1.5 million, 1.600 ming so'mgacha uyog'i stenka qalinlashgan sari summasi ko'tarilaveradi, lekin shu holatlari ham yaxshi xizmat qiladi. Chiroyli darvoza, faqatgina oftob tushib turibdi, shuning hisobiga mana singari chiroyli ko'rinmayapti. Agar salqin joyda bo'lsa, bu darvozani go'zalligini keyin ko'rasiz. Xo'p, shumka qilingan bu. Shumka qilingan, 2 qavatli variantda bo'lgan. Tegi ponni 1.8 list bo'ladigan bo'lsa, mana shu riflonka listlari 2-qavatga tushgan ponni. Juda zo'r. Mokr asfaltga tortib ketarkan-a? Aha, GK rang bular ham. Bu Samarqand fasonining bitta yaxshi jihat bu, razmer tanlamadi. Mana qanday kichkina переходной eshik ham zo'r fasonda chiqaveradi. Ha, guli sig'may qopti. Albatta. Bunaqa narsa bo'lmaydi. Kichkina razmerga ham shu dizaynni tushirsa bo'ladi. Bu ham hozir bir xil почти. Ha, bir xil. Narx-navosi ham bir xil. Narx-navosi ham bir xil, dizayn o'zgarmaydi. Faqat o'sha materialning hisobiga summasida 150 ming so'm, 200 ming so'mgacha farq qilishi mumkin. Xo'p, ana bu nimaga? Xo'p, buni tiklab qo'yganimizning sababi bor. Sababi Samarqand fasonining ko'pchilik arka qismi sinib ketmaydimi degan savol eng ko'p beriladigan savol. O'shani hisobiga buni tiklaganmiz. Samarqand fason mana bu Samarqand fason, bu Samarqand fason mana bu joyda arka bor-da. Mana shu joyda arka bo'lganiga asha joy sinib ketmaydimi, sinib ketdi, spekulovkasi ko'chib ketyapti degan savollar bo'lib qoladi. O'shani hisobiga buni tiklab olib chiqib qo'yganimiz, arkasida bitta kesilgan joyi yo'q tevasida. Ha, uni arkasida kesib ulangan joyi yo'q. Buni avvallari o'zimiz ham yangi ish boshlanganda o'shanaqa holatda qilingan, mana shu profilni kesib turib svarka bilan qilib chiqilgan, keyin uni spekulovka qilib chiqilgan. Chokni yo'qotish maqsadida hozir buni biz uchun xarajat ozgina ko'proq bo'ladi, lekin mana 1.8 tenkadagi listdan lazerda kestirib, avval holatda kestirib, mana profil shakliga keltirganmiz. Sababi ertaga bu sinib ketdi, spekulovkasi dast ketdi degan holat bo'lmasligi uchun. Pastda zavodskiy holatda chiqadi, spekulovka juda kam holatda ishlaydi. Mana shu yonlarga ishlaydi xolos, oz miqdorda. Keyin mana taglari ham force holatda kesilgan, hamma butchalari ham. Bu prosta ramka holat xolos. Har bitta klientimizga high-tech fason bo'ladimi, Samarqand fason bo'ladimi, zakaz berishadigan bo'lsa, asosan 80% klientimiz musofirdan turib zakaz berishadi. Shu holatda boshlab video syomkasini tashlab turamiz. Oka, darvozani ko'ring. Samarqand fason tanlashgan bo'lsa, mana arkasida profildan ishlanmagan, kesib ishlanmagan, svarkasi yo'q, listdan chiqarib berganmiz, force holatlarda qilingan deb hammasini video syomkasini tashlab turamiz. Demak, bo'lajak Samarqand fasonidagi darvozangizni ichki taraf ekan bu. Albatta. Xo'p, do'stlar, qaranglar, haqiqatdan darvozalarni ozgina ko'rsatdik, lekin bu darvozalar hammasi original qilib ishlab chiqilgan. Ustani maqtash emas, haqiqatdan bu ustadan menga birorta ham shikoyat tushmagan, shuning uchun bemalol tavsiya qilaveraman. Siz esa mana shu darvozalardan buyurtma beraverasiz. Xo'p, do'stim, qarang,
kelayotgan ana bu yerda bitta darvoza turgani bitmaganda shekilli. Svarkadan chiqqan holati, buni ham ko'rsatib o'tamiz. Hali bitmagan darvoza. Hali to'liq bitmagan holati, svarkadan chiqayotgan jarayon. Buni hali bu joyda gullari bor, tevasida sumanli gullari bor. Bu juda ham pashti 4 qavatli darvoza. 4 qavatli. Pashti 4 qavatli darvoza, visi общий visi bu tonnadan o'tib ketadi bu darvozani. Qanday qilib ko'tarib olib borasizlar buni? Uzoq joyga. Buni bitta qonatini shu joyga tiklashlik uchun 10 ta odam bilan tiklaganmiz. Buni ustonovkaga borganda ham o'zi shundan zakaz berishadigan bo'lsa, visini bilishadi og'irligini. Xuddi quyma temirga o'xshar ekanda. Albatta, bu yangi fason. Bunaqa fason ochig'i juda kam yasaladi. Sababi narxi qimmat chiqadi. 4 qavat bo'lib ketganning hisobiga narx qimmat chiqadi. Keyin tevadagi arkalarga ham yetib borsangiz 5 ratga ko'tarilgan arkalar ham. Shunaqa qimmat darvozani o'zini alohida shaydolari bo'ladi-da. Albatta. Baribir. Ba'zida qimmat deyish mumkin, ko'pchilik kommentariyada qimmat ekan. Lekin o'shanga ham klient topiladi. Albatta, inni hamma holatidan kelib chiqib, kimdir pechat darvozani xohlaydi, chorva shunga ko'taradi. Kimdir menga qimmat bo'lsin deydi. Endi bizga farqi yo'q. Qo'limizdan kelsa, masalan, yasab beram, shu darvozani kvadrati $200 dan $300 bo'lgan holatda yasaladi. $300 darvozani ham yasab beramiz, kvadrati 400 ming so'mlikni ham yasab beramiz. Mana shu darvozada ham mana arkasiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, 5 rat arka ko'tarilgan bo'lsa, profildan ishlab chiqilmagan. Buni ham lazer stanovda kestirib kelib, fashti zavodskiy holatda chiqarib qo'yilgan. Sababi eng tez ish ko'rsatadigan joy ashi joy bo'lishi mumkin. Svarka kesilganligini hisobiga shpekulovka yorilishi mumkin. Endi bu holatda yaxshi xizmat qiladi. Eng qimmat darvozani kvadrat metri nech bo'l? Hali yasamagan bo'lsangiz ham, misol uchun. Xo'p, eng qimmat bo'ladigan bo'lsa, masalan, shu darvozalarni orqa oldi bir xil holatda bo'ladigan bo'lsa, bundan ham murakkab darvozalar bor. $600-700 gacha darvoza bor. Kvadrat metri. Albatta. Endi do'stim, sizni koshonangizga bir kirib o'tamiz-a, sexingizga. Sababi ba'zilar o'ylashi mumkin, usta birovni darvozasini reklama beryaptimi deb. Bu o'zimizni seximiz har doim ichkariga tiklaganmiz darvozani ichkari qorong'ilik qilgan hisobiga bu safar tashqariga olib chiqdik hammasini. Har safar shu yorug'likdan qiynalardik sizlarga do'stlar, darvozani chiroyligini ko'rsatishda. Mana shu yer sex endi. Sexni bilasiz, shunaqa temirlar yoqda turadi. Mana o'sha darvozani bitayotgan holati. Mana buni karosalarga ham e'tibor beradigan bo'lsangiz, 12 ga 8 ni 3 tenkasidan qilingan. Darvozani visi og'ir bo'lgan hisobiga ikrat yurgan. 12 ga 8 ikrat yurgan. Korobkasida ham mana stenkasini ko'rsangiz, 3 tenkadagi tagi 3 tenka. 3 tenka. Dahshat lekin. Dahshat. Mana bu kazirok bo'lyaptimi endi, tayyor bo'lyapti? Bu to'g'rida turgan tapchamizni teva qismi. Besetkani deb. Zakaz asosida yasayamiz bu narsani, bir o'zimiz yaqin insonimizga, xohlovchilarga bunaqa xizmatlar ham bor, yasab beraveramiz. Qanchadan bo'ladi besetka? Xo'p, bu besetka endi ishlatiladigan so'risi bilan birgalikda. Materialning stenkasi razmeri, tevasi qanaqangi holatda yopilishiga qarab turib summasi chiqadi. Masalan, 5 million, 6 milliondan $1,5 ming ga cho'p ketishi ham mumkin. To'g'ri. Bu masalan full holatda bo'lgan. Sababi razmeri, keyin mana materiallari hammasi qalin stenkadagi material bo'lgan. 10 gon bo'ladigan bo'lsa, 10 gonni 3 stenkasidan foydalanilgan. Chunki egalari o'zimiz yaqin insonimiz tashqarida turadi. Manda 5 yil, 10 yilda chirish holati bo'lmasin, uzoq yil xizmat qilsin, moshni bo'lsin deganlarga zakaz asosida yasayamiz. Buni shundoq ko'tarilarganda bo'linmas ekan? Yo'q, bu shu joy o'ziga bo'lgani uchun shu holatda olib boramiz. Yaqin masofaga, mana taglariga ham nimasini qo'yib berganmiz, g'ildiragini. Sababi xohlagan mahal surib yurishaveradi. Bu hali bitmagan, bir 70% bitgan holat. Sababi buni tevasiga tom qismini buni tevasiga olamiz. Hali buni latoga bor. Yomg'ir yoqqanda suv ketishlik uchun cherpitsalari bor buni. Bu tomonda hali gullari bor, elementlari bor. Tushunarli. Bo'lmasam, doim ishlaydigan nomeringizni ayting. Xo'p, doim ishlaydigan nomerimiz o'zimning nomerim 88lik 184 22 22 o'zimning nomerim, sherigim Abdumajid bor. 93lik 677 77 07 nomerida bo'ladi. Do'stlar, xuddi shu nomerlarni men ham yozib qo'yganman. Telefon qilib gaplashsangiz, sizga darvoza, mana shunaqa besetka, kazirok, hamma narsa yasab beradi. Ko'rsatuvni esa shu yerda yakunlasaman. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.